Muhriddin Mamajonov hamda Ruslanbek Amanbayev jangida o'rtoqlar qirg'izistonlik sportchi yutgandi. Xohlasanglar so'kinglar, xohlasanglar negativ yozinglar, lekin men haqiqatni aytaman. Haqiqatni aytgan odam o'zi hech kimga yoqmaydi. Qirg'izistonlik sportchi yutdi degan fikrda bo'lsa, shu videoga bitta like bosib keting. Qani ko'ringlar, Qangu ligasini kechagi jangini ko'rdinglar, hammanglar gap yo'q, turnir zo'r o'tdi, lekin bitta narsaga men hayron qoldim. Sharhlovchilarni qayerdan olib keldinglar? Sharhlovchi degan odam xolis bo'lish kerak. O faqat o'zimizning jangchilarni o'zlari muxlislik qiladiganlar tarafini olib o'tiribdi. Sizlarni misol u ligani, misol turnirni faqat O'zbekiston ko'rmayapti. Aytdi Qozog'istonlik, Qirg'izistonlik, boshqada Tojikistonlik sportchilar ushlayapti aytdi. Sharhlovchi, meni tushunishim bo'yicha sharhlovchi xolis bo'lish kerak. Iloji bo'lsa keyingi safar shu narsaga e'tiborliroq bo'linglar. Muhriddin Mamajonov hamda Ruslanbek Amanbayev jangida o'rtoqlar qirg'izistonlik sportchi yutgandi. Xohlasanglar so'kinglar, xohlasanglar negativ yozinglar, lekin men haqiqatni aytaman. Haqiqatni aytgan odam o'zi hech kimga yoqmaydi. Qirg'izistonlik sportchi yutdi degan fikrda bo'lsa, shu videoga bitta like bosib keting. Qani ko'ringlar, qancha inson shunaqa fikrda ekan. Do'stlar, men misol Muhriddin akaga negativ emasman. Omadini bersin, O'zbekiston bayrog'ini yuqori ko'tardi. Lekin men xolisona fikr bildiraman. Agar vatandoshim deb men fikr bildirsam, Muhriddin aka yutdi deyman. Lekin bunaqa qaror bo'lishida ham Muhriddin akani aybi yo'q. Misol ikkita sportchi chiqib jang qilyapti. Bu yerda sudyalar hal qiladi, bu yutdi, u yutqizdi deb. Misol o'zingiz ham mana misol haqiqatni ayting, xolisona fikringizni kommentariyada yozib keting, kim yutdi?